Барсик? Voy, Barsik. O'tirishini qaranglar, teskari qarab o'tirib oldi. Sahar ko'proq pul so'ragan edim, teskari qarab oldi. Bu ham odamlardan farqi yo'q. Sal ko'p pul so'rasanglar, bu ham teskari qarab o'tirib olarkan, qaranglar. Barsik? Hadi pul pul deyverasan, shundoq jonimga tegib ketding deyapti bu ham. Darding qachon tugaydi deyapti. Barsikcha? Oy, oy, ana barsikchamiz. Oyligimni berdim deyapti. Endi yana nima xohlaysan deyapti menga. Yana bir orzu niyatlarim paydo bo'luvdi, gapirsam man narigi tarafga qarab burilib oldi. Sani darding hech qachon tugamas ekan dedi. Fil to'ydi, it to'ydi, lekin san to'ymading demoqchida bu menga. Ana hamma to'lovlarni qilib ketdi bugun. Hamma to'lovlarni qildi. Besh barmoqqa bormaymizmi, Barsik? Barsik, besh barmoqqa bormaymizmi o'g'lim? A? Olib borasanmi? Barsichok? Olib borasanmi? Bor yo'q qol deyapti. Yana nima xohlaysan deyapti. Pulimni bergan bo'lsam, hamma to'lovlarni qilib kelgan bo'lsam, yana nima xohlaysan deyapti.